Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorvador Oybek YouTube kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib, qo'llab-quvvatlab kelayotgan aka-ukalar, kanalimiz mehmonlari. Videoni boshlashdan oldin uyda issiq choy ichib o'tirgan holda akaxonlarimizdan iltimos qilamizki, bittadan like bosib, kanalda mehmon bo'lsa obuna bo'lishlarini so'rab qolamiz. Sababi biz bugun 2025-yil 26 dekabr haftaning juma kunida Tergachi mol bozori, Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergachi mol bozoridagi narxlarni realni olib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Mana bunda uyda o'tirgan holda narx-navolar bilan tanishishga harakat qilasiz. Aka, bu mollar nechi puldan ekan? 13 milliondan 10,5 milliongacha. 10,5 milliondan 13 milliongacha. Soni cheksiz. Доставка mutlaq ekan, xudo xolasa. Доставка si yo'q. Доставка si yo'q. Доставка si yo'q. Kelishilsa qilib beraverasiz. Kelishsa. Aka, mana shu to'rttasi nechi pul deyapsiz? To'rtta bir joyga 12,5. 12,5 dan bo'lar narxi, ya kami bormi? Ancha kam bor. Jicha kami bor, ha? Barakasini bersin. Akalar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Inshaalloh ishlaring bitadi. Доставка endi oti bilan tuya bo'lmaydi, kelishiladi. Доставка ni ham yo'lida qilib berasiz aka, xudo xolasa. Mol ko'p aka, xudo xolasa. Joningiz sog' bo'lsin. Bozoringiz bersa aka. Assalomu alaykum obunachilar. Mollar zo'rlardan, sifatlilardan deganlar uchun ham konkretlardan bor aka. Aka, hormang aka. Charchamayapsizmi? Sog' salomat birdaminglar. Aka, nechi puldan deyapsiz mollarni? 10,5dan. 10 million 500 mingdan xunajim mollar, ha? Shu yerda mollarimi yo Qirg'iziston moli? Shu yerda mollar. O'zimizda? Qirg'izlar bekildik hozir. Qirg'izlar bekiga inshaalloh. Aka, telefon nomer qo'yamizmi? 90 77lik. 77lik, hop. 127 127 49 93. 49 93. 10,5 milliondan kami bor. Bo'g'ozingda bo'g'ozlar ham bor uyda. Ha, bo'g'oz variantlaridan ham bor. Ish bitadi. Telefon qilsa ish bitadi. Доставка si bor. Kelishtiradi. Ha, доставка bor. Ha, TVP telefon. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga. TVP viloyat. Akalar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Aka, bular реальный narxini ayting. Oladiganlar telefon qilsin, ish bitsin. Доставка sini hisob-kitobini qilib. 10 million. 10 milliondan bir joyga olganga оптом. 10 million so'mdan ish bitar ekan inshaalloh. Akalar, sigir qilib olishga arziydigan sifatli g'unajinlar deysizmi? Gaz uzullaridan stakan tuyadiganlardan bor ekan inshaalloh. Kelib variant ko'p, kimgadir qiziq bo'lsa, ma'qul tushsa olaverasizlar inshaalloh. Sifati yaxshi, oldi ketlari yaxshi, yuvoshligi yaxshi ekan. Aka, nechi pul deyapsiz bo'ladi? Mana bilan mana shu 10 milliondan kami bu. Shved nariga oq tumshuq oq quloqda 10 million kami bor deyapsiz-a? Mana shuni 9 million kami bor. O'rtadagisi 9 million kam bor deyilyapti. Oldilari ham yaxshi ekan mollarni gardanglari, inshaalloh. 10 milliondan kami bor. A shvedga savdo bo'lgan yo'qmi shved? 8,5 berib turibdilar. 8,5 million berib turibdilar. Bunga ham 8,5, mana unga 78 beradi. Ha, 8 berilyapti. Nechi pulga berasiz endi xudo xolasa? Realni aytingchi aka, uch o'rin bir joyga olgan akalarimiz uchun. O'zgarimiz 9 milliondan, mana uni 8 millionga, buni 9 milliondan beradi. Ikkalasini 9 milliondan, narigini 8 8 millionga. 8 millionga. 9 18 26 millionga 3 ta. Uchalasi ham sigir qilib olishga arziydigan mollar ekan xudo xolasa. Arziydi. Telefon nomer qo'yamizmi aka? 99 99lik 975 975 72 20. 72 20. Ismingiz nima? Shukrullo. 975 72 20. Shukrullo akani telefon nomerlari. Akalar, telefon qilib ish bitadi. Доставка bormi aka? Kelishib qilib beramiz. Kelishilgan holda доставка qilib beriladi O'zbekistonning 12 ta viloyatiga. Akalar, bizni qo'llashda davom eting. Kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'ling, like bosing, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib keting. Sababi biz motivatsiya olib sizlarga mana bunday go'zal mollardan chiqarishda davom etaveramiz. Obunachilar, kimlardir qulog'ida berkasi bor mollarga qiziqadi. Obunachilar. O'zbekistonda gibrid mollardan inshaalloh. Kimgadir qiziq bo'lsa chiqaverasizlar aloqaga inshaalloh. Aka, telefon nomerlarini qo'yamiz. Inshaalloh ish bitadi aka, xudo xolasa. Bitmaydigan ish yo'q bizda. Jiyan, mollar narxi qulaymi? Konkret a? Joningiz sog'. Aka, telefon nomeri nechi? 94lik 288 288 66 00. 66 00. Narxi nechi pul deymiz aka buni? Bunisini 13 million kami bor. Ikkovi 12. Ikkovi gibrid. Simmental gibrid. Ha, bu simmentalga gibrid, bu ikkalasi 12,5 milliondan kami bor. Narigi uchalasichi bir joyga bo'lsa 10 milliondan. Kami bor. Aka, qarang, bu onlayn savdo. Kimgadir ma'qul kelsa oladi. Реальный narxini ayting. 9,5 milliondan kami qilib beradi. 9 milliondan kami qilib, 9,5 dan kamaytirib berasiz. Joningiz sog'. Доставка ichida. Доставка vodiy bo'ylab qilib beraman. To'rtta o'rog'ini ham bitta o'rog'ini qilib beraman. Vodiy bo'ylab доставка si muammo emas. Доставка dan vodiy bo'ylab kami bor kelishadigan yeri bor. Bozor qilib olishaveradi. Xohlasa Bemalol. Savdogar tanish bilishani olib kelishaveradi. Javob yo'q. Yeb ichish uyga borgandan keyin bir hafta. Gap yo'q aka. Alloh rozi bo'lsin. Bozoringizni bersa aka. Sigirni dahshatidan. Oh, shishib yetdi. Aka, nechi pul bo'ldi? 17 million. Obunachilar, gavdasi yirik, bir oy 2 oy boqib turib novvosga qo'shadigan, naslchilikka olaman, yaxshi mol bo'lsa deganlar uchun sifatlilardan qidirib topyapmiz bozorda. Akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Sababiki bemalol oling videoga deyishyapti. Oldi beri kelib qolgan orqa boshlari yaxshi sifatli mollar bor ekan inshaalloh. Aka, bular nima, gibridmi, berkas fermani molimi? Ha, yaxshi. Nechi pul deyapmiz aka bularni? 19 milliondan to'rttasi bir joyga nasib qolsa. Alohida tanlab olish kerak pul aka. 17 dan tanlab olishga ya. Adashib ketmadingizmi? Ha, yaxshi. 17 milliondan tanlab olishga. Tavsiya qilamiz akalar. Доставка qilib berasizmi? Qaygacha доставка? Vodiy bo'ylab during, Vodiy bo'ylab доставка si 17 milliondan bir joyga. Telefon nomer qo'yaylik. 93lik 102 98 102 88 87 93 102 88 87. Obunachilar, mana molni oldi berilaridan deganlar uchun gardanlari ham yana kelishikli holda tavsiya qilsa bo'laveradi inshaalloh. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. 93 102 88 87. Ismingiz nima aka? Ismim Ahadjon. Ahadjon akaga, Ahadjon akada bor ekan inshaalloh. Mana bunday molni yaxshilar inshaalloh. Mana shuni Aloqaga chiqishaveradi. Nasl qilib olishga arziydigan sifati bor mol ekan. Oldilari ham yaxshi. Mana obunachilar, ko'ringlar. Obunachilar, mol chiqarishda davom etamiz. Qo'shishga tayyor g'unajinlar ekanda inshaalloh aka. Nechi pul deyapmiz bularda? Bor. Qancha? Плюс 20. 20 million kami bor. Og'dagilar 18,5 dan kam bor. 18,5 dan kami bor inshaalloh. Telefon nomer qo'yamizmi? 91lik 91lik 295 295 74 74 75 75 74 71 291 294 95 95 74 74 71. Ha, 91 295 74 71. Aloqaga chiqasizlar. 295 74 71. Akalar, g'unojillarni yemga tayyor variantlardan yoki bir oy 2 oy boqib turib novvosga qo'shib siyir qilib olaman degan suyagi buzuq ayiq polvonlardan ham bor ekan inshaalloh. Kimgadir qiziq bo'lsa, telefon nomeri aytib ketamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narx-navolarni albatta kelishilgan holda. Aka, telefon nomer qo'yaylik bunga. 90lik 90lik 752 752 77 77 65. 65. Aka, bular narxini nima deyapsiz aka? Narxi mana ikkoviga 18 dan kami bor deyilibdi. 18 dan kami bor. Ola qoraga 18 milliondan kami bor. Bu uchalasiga aka nechi pul deyapsiz uchalasiga? Bularga 17,5 dan kami. 17,5 dan kami bor. Aka, real narx ayting, oladigan odam telefon qilaveradi. Real narx ayting, realni. Ish bitadigan. Mana ikkalasini 33 qildi. Aha. Narigilarni 15 dan qildi, berilmadi. 5 dan qilib beriladi. Доставка si munosib ishlaydi. Bo'ldi, akalar, shu mana shu ikkalasiga 16,5 million 33 million pul ustiga yurilsa, доставка si kelishilsa, xudo xohlasa qilib berilaveradi inshaalloh. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. 24 ga 7 xizmatda akamiz. Akalar, Tergach bozoridan Buqara bozoriga yosh buqalar, ko'chat buqalarga yetib keldik. Inshaalloh narxlarni bir qator yoritib boraveramiz. Oq tumshuq, oq quloq, shved ekan aka. Shved. Jon esof. Nechi pul deyapsiz aka tog'a buni? 15 million deyapti. Oldilari yaxshi ekan, tuyoqlari stakan tuyoq. 15 million narx deyapsiz. Bozor bo'ldimi? 13,5. 13,5. Ustiga yursa berasiz. Ustiga yursa beramiz. Yoki 13,5 ga ham beraverasizmi? Joningiz sog'. Telefon nomer qo'yaylik. 94lik 927 90 04. Bunisi ham sizdanmi? 8,5 qilyapti, 10 million aytyapti. 8 Novvosmi? Novvos. O'zimiz jaydari mollardan ekan. Shu telefon nomeriga chiqarasizlar. Tog'a, bu sizdanmi? Telefon nomeri qo'yib qo'yamizmi? Shart emas. To'g'ri, joning sog' bo'lsin. Akalar, Buxoroda optim joyidan, serob joyidan har xil variantlardan so'ragan akalarimiz uchun soni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta konkret narxdagi. Xudo xohlasa narxi zo'r aka. Aka, nechi pul deyapsiz? Horimang endi. 3 milliondan katta, kichik kami bor. Katta kichik 13 milliondan kami bor. Ha, dilbar qilishaveradi. Bu hozir tagidan seroq. Bu ikkitasi Greenford aka. Ana ikkitasi Greenford. Ha, zo'r ekanda. Telefon nomeri ayting aka. 77lik. 77lik 006 006 00 00 95. 006 0095 77lik Ha. 006 0095 bozori. Muzaffar aka. Muzaffar aka. Muzaffar akamizdan yil 12 oy mol bo'lar ekan akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xotirjam. Aka, buni real narxini ayting, dastavkasini hisobini olib. Ya alohida kelishiladimi? 12 milliondan beraveraman aka, hammasini olaman. Hammasini olganga 12 million so'mdan. Olib borib qayergacha? Ashu O'zbekiston bo'ylab olib beraman. O'zbekiston bo'ylab olib borib beraverasiz. Barakasini bersa aka, bozoringizni bersin. Akalar, savdo bo'layotgan joyidan inshaalloh qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. 12 million 600 ming so'm. Aka, buni zoti qanaqa, buni zoti? Zotini bizdan bilmaymiz. Tirikchilik. Ha, yaxshi aka. Sifati yaxshi, oyoq qo'li baquvvat mollar ekanda. 12 million 600 ming. Savdo. Telefon nomeri qo'yish foydasi yo'q, baribir sotilib ketadi. Realniy qiziqqanlar uchun 12 million 600 ming savdo bo'lyapti ekan. Berilgan yo'q 12 million 600 ga aka. Yaxshi. Aka, Horimak, bu nechi pul deyapsiz? Bu usta aka. 17 deyapmiz bunisini. 17 million. Kami bormi? Kami bor, 15 million savdo qilishdi. 15 million savdo. Oyoq qo'li baquvvat ekan bu. Novvasmi o'zi bu ham? Baquvvat ekanda, o'shanga balandroq aytyapti. Telefon nomer qo'yib qo'yaylik. 94 94lik 157 157 81 54. 81 54. Akalar, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, ishlarini bitirib berishadi. Dastavka qilib berasizmi aka? Joningiz sog' bo'lsin. Vodiy bo'ylab dastavka qilib berishaverar ekan akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar kimga kerak bo'lsa. Aka, bu nechi pul bo'ldi bu aka? Nechi pulga kirdi? 22 million savdo bo'ldi. Obunachilar, Dehqon akamizdan chiroyligina bo'zak buqa bor ekan inshaalloh. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 20 kam bor. Savdosi bo'ldimi? 17 savdosi bo'ldi. 17 ga bermadingiz. Telefon nomer qo'yib qo'yamizmi? Nechilik? 99lik 020 61 05. Oyoq qo'li baquvvat, yerga yaqin variantdan ekan. Akalar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Inshaalloh ishlaring bitadi. Dastavka qilib berasiz tog'a. Yo kelishilgan holda qilib berasizda. Endi telefon kelgandan keyin dastavka qilib bersam, misol kimdir Toshkentdan kuzatadi, kimdir Andijondan kuzatadi. O'shani hisobiga nima bo'lishi kerak. Obunachilar kim qayerdan kuzatyapti, shularni ham kommentariyaga yozib ketasizlar inshaalloh. Bozoringizni bersin tog'a. Obunachilar, mana bunday buqalar hammamizga nasib qilsin. Mana bundaqa buqalardan kamida 10 ta, 20 ta, 30 talab boqish hammamizga nasib qilsin. Tog'a, nechi pul deyapsiz buni? 32 million. 32 million narx bo'ldimi? Qancha qilishyapti? 28,5 million savdo bo'lyapti. Savdo berdingizmi yo endimi? Ustiga yurishsa telefon qilsa beraverasiz. Yoki shu yerda sotib ketasiz bugun. Telefon nomeri qo'yib qo'yaylik, sotilsa sotildi, sotilmasa ayting nomerni tog'a. 99lik 99lik 914 914 33 33 95. 33 95. Akalar, kimga qiziq bo'lsa, Chortoq tumanidagi. Adres Chortoq tumani. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa dastavka qilib beraveradi. Vodiy bo'ylab yo Toshkentgacha? Vodiy bo'ylab Toshkent, ha, vodiy bo'ylab dastavka qilib beradi. Orqa beriladi mana bunday tarzda oyoq qo'li baquvvat. Boqma varianti ekanda. Yeb ichishi, sog'lik salomatligiga bir hafta kafolat berasiz. Gap yo'q ekan. Akalar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Oyoq qo'li baquvvat. Mana bunday chiroyli holatdagi novvos ekan. Tortdik 505 kilo keldi. 10 minut bo'ldi tortgan. Och qoringa tortdi. Och qoringa tortishibdi obunachilar. 505 kilo tarozi bosdi. Kura tishlari yirilib qolgan, kura chiqaradi bir oy, 2 oy. Ha, hali kurash chiqarmaganmi? Endi chiqazadi. Endi chiqazadi. Demak, endi boquvga tayyor ekanda, bu endi Tayyor. boqiladigan variantda ekan. Boqadigan, qiziqadiganlar bo'lsa, aloqaga chiqishi beradi. Albatta. Ketadigan sortdan ekan, sababi bugun oyoq qo'li baquvvat ekan, ko'z tegmasin. Mashalloh. Gardonlari ham zo'r. Mashalloh, gap yo'q ekan. Akalar kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Obunachilar ishqibozlari uchun munajjimlarning dahshatidan, rossiyskiy parodalaridan kelgan ekan inshaalloh. Savdo bo'lyapti. Ko'rsatishmadi. Anavrog'i aka qo'yaylik, telefon nomer qo'yaylik desam, sotilib ketsa keyin telefon qilisholmasin deb telefon nomer qo'ymadilar tog'a, yoshlari katta ekan. Ishqibozlar uchun tomosha qilib olinglar. O, narigisi sotilibdi. Shuni sherigi ekan. Ana shu 41 million so'mga sotilib jo'nalishiga inshaalloh. Hammamizga nasib qilsin. Like bosinglar, kanalda mehmon bo'lsalaring obuna bo'linglar, bizni qo'llashda davom etinglar obunachilar. Biz sizlarga mana bunday zo'r-zo'r mollar chiqarib berishga harakat qilamiz. Yuvoshligini qaranglar jonivorni. Obunachilar mana shusi 36 million savdo bo'layapti ekan. Tog'a telefon nomer qo'yib qo'ymadik-da. Joningiz sog' bo'lsin. Chorvador Oybek kanal nomi aka. Obunachilar 31 million so'mga savdo bo'pti. Bolasi novvasmi? Bolasi novvas. Necha litr suti bor ekan? 8 ta suti bor ekan, savdo bo'pti, barakasini bersin. Aka hormang. Salomat bo'ling. Charchamayapsizmi? Yo'q. Sog' salomat. Necha pul deyapsiz? Qaysinisini? Ana shu birinchisidagini. Birinchisidagi 28 million. Savdo bo'ldimi? 25 million 500 million. 25 million 500 million. Telefon nomer qo'yib qo'yamizmi? 97lik. 97lik. 997 70 55. 997 70 55. Aloqaga Qirg'iz shved parodada. Qirg'iz shved paroda. Akalar kimga shunaqa hayvonlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaring bitadi inshaalloh. Sifatlilardan ham bor ekan inshaalloh. Ana shu o'rtadagisi yosh ekan aka bu nisbatan, bularga nisbatan bu yoshroq ekan. 6 kurak, 4 kurak, Aha. 6 kurak. 6 kurak. Ikkitasi 6 kurakdan, bittasi 4 kurak. Narxi necha pul deyapsiz? Qo'yig'i suyug'i inshaalloh. 25 million, 23 million qilib. 24 million, 22 million qilib. Realni beradigan narxingiz qancha inshaalloh? 23 ga buni beraman, 24 ga buni beraman, 26 ga buni beraman. 26 ga uni berasiz. Dastavka qilib berasiz inshaalloh. Dastavkasi bor. Akalar kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Akalar esdan chiqib qolibdi. 5 oylik. Qaysi bir banos 5 oyligimi, qaysi bir 5 oylik? 5 oylik, mana 7 oylik, mana 7 oydan o'tgan 8 oylik. Mana shu manasi 5 oylik, ana ikkalasi 7 oylik, narigi 8 oylik bo'g'oz ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa aka bemalol aytilgan nomerga aloqaga chiqinglar, ishlaring bitadi inshaalloh.